Xayrli bo'lganini qarang. Endi 14 daqiqada mashinangiz расстановка bo'ldi. Oybekjon, avvalo sizga mingdan ming rahmat. Bugun mana 2025 25 qarang. Число ham 25. 25. Yil ham 25. Ha, Sardor o'g'limga avvalo rahmat. Shu mashinani sizga iltimos qilib olib keltirganiga. Ha, man endi bir 2 oyda kelsa kerak degandim. 2 oyga 2 oy, bir oyga ham bormadi. 30 kunga ham bormay labzingizga javob berdingiz. Labzingiz halol yigit ekansiz avvalo. Rahmat. Endi man o'zi hayotda bitta narsani bilaman, o'zim ham hurmat qilaman labzli insonlar. Chunki o'zim birovni aldashni yomon ko'raman va mani aldagan odamni gaplashaveraman yurakdan emas. Sizga o'zim minnatdorchiligimni Rahmat bildiraman. kattakon. Boshqa shu moshina olaman degan yigitlar bo'lsa yo bir ishqibozlar bo'lsa, Oybekjonga bemalol murojaat qilsalar ham bo'laveradi. Man yana o'ylashmasin, reklama uchun qilyapti deb, haqiqatni gapirib o'tib ketyapman. Yolg'on gap bu yarashmaydi. Man yo o'yin qilib, haligi boru endi aka, hozir ko'payib ketdi, reklama qilib, o'yin qilib tushib bergan yo o'yin emas, haqiqiy bizniki. Rahmat, joning sog' bo'lsin. Umringiz Bu uzoq bo'lsin. Asbiy ukalarimni ham Ukamizga ham ustoz rahmat, qo'yasiz. Sababi shu dokumentlarni, растаможка larni 2 soatga qolmay to'g'rilab berishdi. Xayrli bo'lganini qarang. Endi 14 daqiqada mashinangiz расстановка bo'ldi. Umringiz uzoq Bunaqasi bo'lsin. kamdan kam bo'ladi o'zi. Rahmat. Hammani faoliyatida. Rahmat, Bunaqasi rahmat. таможня sohasida kam bo'ladi. 14 daqiqada Rahmat, расстановка rahmat. Ishlaringga Alloh baraka Rahmat, bersin. ustoz. Bizni ham, sizni ham, hammamizni. Biz ham yaxshi endi uzoq yo'llarda yuramiz. Shu mashinalarda uzoq yil xalqimiz xizmatini. Amin, Allohu akbar. Rozi bo'ling. Rahmat siz ham kattakon. rozi Xursand bo'lgan bo'ling. bo'lsangiz bo'ldi, ustoz. Salomat bo'linglar, sog' bo'linglar.